Hatta bu yilgi sharoitni e'tiborga olib hamda qator rahbariyati topshiriqlari, xususan oxirgi kunlarda o'zgargan topshiriqlarni e'tiborga olib, faqat test markazida belgili katta alohida yil bo'lgani uchun ishlar olib borilyapti. Xususan shu pandemiyani e'tiborga olib, bu yilgi test jarayonida ishtirok etuvchi abituriyentlarning hujjatlarini qabul qilish faqat onlayn tarzda va siz aytganingizdek uchta yo'nalish, ya'ni bu davlat xizmatlari markazlari, yagona interaktiv davlat xizmatlari portali hamda davlat test markazining rasmiy veb sayti orqali bu yo'lga amalga oshiriladi. Endi bu hozircha bu yilgi rejalashtirilgan reja bo'yicha 15-iyundan 15-iyulgacha deb belgilangan. Hozir bu muddat hali bekor qilingani yo'q. Mana shu jarayonda onlayn tarzda hujjatlarni ishtirokchilarni ro'yxatdan o'tish rejalashtirilgan. Albatta bu jarayon 1 oy bo'lsa ham, lekin kecha-yu kunduz 24 soat davom etadi. Bu portal shu saytdagi tizim muntazam ishlaydi va bu jarayon to'xtovsiz davom etadi. Endi mana shu jarayonda bizda abituriyentlardan ko'p narsa talab qilmaydi. Avvalgidek hujjatlar faqatgina abituriyent keladi, o'zini shaxs tasdiqlovchi hujjat, pasporti bilan hamda shu o'rta bilimini, ma'lumotini tasdiqlovchi attestat yoki diplomini. Mana shu diplomini kelganda abituriyent albatta birinchi navbatda bu o'zini o'yda turib istalgan vosita, ya'ni mobil aloqa vositasi yoki agar internet mavjud bo'lsa, kompyuter orqali internetga kirib, davlat test markazi yoki bo'lmasa ham shu yagona davlat interaktiv xizmatlari portalini mygov.uz yoki bo'lmasa abitur.dtm.uz davlat test markazi saytiga kiradi va bu yerda ro'yxatga olish bo'limi bor, rubrikasi. Shu ro'yxatga olishga kirib, abituriyent birinchi navbatda o'zini pasportini kirgizadi. Va bu yerda tegishli to'ldirish kerak bo'lgan qatorlar chiqadi, mana shularni to'ldiriladi. Boshqa hech narsa abituriyentga kerak emas. Endi albatta kerak bo'ladi agar abituriyent imtiyozga ega bo'lsa yoki bir qanaqadir uni shu imtiyozga egaligini tasdiqlovchi hujjatlar, nogironligi yoki bo'lmasam harbiy xizmatchilar o'zini bir tafsir nomlari bo'lsa yoki bo'lmasam boshqa imtiyozlar bo'lsa, shularni ko'rsatuvchi tasdiqlovchi hujjatlar bo'lishi kerak. Lekin bu ham 4 ta turigina qabul qilinadi. Qolgan barcha imtiyozlar biz o'zimiz shu tegishli vazirlik idoralardan elektron tarzda olamiz. Endi bu agar abituriyent avvalgi yilda bitirgan bo'lsa, bu yilgi bitiruvchilar uchun Xalq ta'limi vazirligi, xususan o'zingizning topshirig'ingiz bilan barcha abituriyentlarni, bu yilgi bitiruvchilar, maktab o'quvchilari bo'ladimi, akademik litsey yoki kasb kolleji bitiruvchilarini bitiruv, ya'ni o'rta ma'lumot to'g'risidagi hujjatlarni elektron shaklda biz uni olishimiz mumkin bo'ladi. Faqatgina ular pasport bilan kelsa, shu pasport orqali ularga tegishli bo'lgan hujjatni o'zimiz bazadan tanlab olish uni va o'sha abituriyentga tegishliligini tasdiqlab qo'yishimiz mumkin bo'ladi. Endi yana bitta bu abituriyentlar shu jarayonda ro'yxatga o'tishda shu narsa kerakki, o'sha demak pasporti va albatta shu hujjatni abituriyent ro'yxatdan o'tib bo'lgandan keyin o'zini ya'ni shu o'zi kiritgan ma'lumotlarni naqadar xatosiz, to'g'ri, noto'g'riligini ko'rsa bo'ladi. Buning uchun unga abituriyentga o'sha shaxsiy kabinet ochiladi. Shaxsiy kabinetga kirib, o'sha to'ldirilgan ma'lumotlarni bir tekshirib olish imkoniyati mavjud bo'ladi. Yana bundan keyin qanaqadir ma'lumot bo'lsa yo o'zgartirish kerak bo'lsa, albatta abituriyentdan bog'lanish uchun abituriyentga muloqotga chiqish uchun uni kontakt telefoni, albatta mobil telefonni biz olishimiz kerak. Bu muntazam ishlab